Bor umidim shu boladan, shu bola bir kun kelib mani boqadi deb bolani ustiga keraksiz yuk yuklaymizda. O'zi shundoq ham bola og'ir bo'lib yuribdi. Atrofda, uni atrofini o'rab olgan jamiyatda xiyonatlarni juda yam ko'p ko'ryaptida, yana ota ona, ya'ni biz yana unga bosim o'tkazyapmiz. Sizni boqishi kerakligini bola o'ylamaydi deb o'ylaysizmi yoki yosh bola siqilmaydi deb o'ylaysizmi? Yana kamiga ataylab boshqalarni oldida tekkizdirib telefonda yoki haligi bolaga eshittirib, "A, qo'shnimizni bolasi IELTS olibdi, multilevel olibdi", deb uni yanada ezamiz. Biza o'ylaymiz, bola eshitib turibdi va uyalyapti o'zidan, endi mana shuni eshitgandan keyin zo'r harakat qiladi deb o'ylaymiz. Yo'q, aslida bola bunaqa vaziyatda o'zini hech narsani uddalay olmaydigan, bu jamiyatga umuman keragi yo'q insonday his qilish boshlaydi. U sinadi. Unga shunchaki san sertifikat olsang ham, olmasang ham, Olloh qanaqa darajada harakat qilib turganingni, shunaqa tirishayotganingni ko'rib turibdi. Rizqni u beraveradi. Agar sertifikat tomondan bermasa, albatta boshqa tarafdan senga yengillik beradi deb unga motivatsiya berishimiz kerak deb o'ylayman.